Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Bu kitobni o'qigan yaqinlarimning har ikki dunyolari jannat bo'lsin. Duolarim bilan Jenis Yujil. Baxt Allohga ishonmoqdir. Sizga qilingan yaxshiliklarni qoya toshga yozing, yomonliklarni suvga. Muallif haqida. Jenis Yujil Istanbulda ta'lim olgan. Marmara Universitetining matematika o'qituvchiligi ingliz tilida bo'limini tamomlagan. U ko'p yillar ilmiy va badiiy ishlarini davom ettirish bilan birga muloqot mahorati va muvaffaqiyat psixologiyasi bo'yicha ham ta'lim oldi. Muallif oilali, 2 nafar farzandi bor. Nashr qilingan asarlari Nurga yo'l Go'daklikdan yigitlikka qadar bolalarimizni qanday tarbiyalaymiz? Bolalar va o'smirlar uchun duo kitobi, eng go'zal sovg'a duolarimiz nomli kitoblar muallifi. 1-bo'lim. Men. O'tmishning asiri, kelajakning quli. Biz yo o'tmishning asiri yoki kelajakning quli bo'lganimiz bois uning ichidagi vaqtni qadrlamaymiz. Kecha o'tdi, ertangi kun orzu. Bugun esa Robbimizdan bizga bir in'omdir. Keling, ushbu kundan umr yo'ldoshimiz, farzandlarimiz va qarindoshlarimiz bilan birga bahramand bo'laylik. Baxt bu yugurib hayot kechirish emas. Balki yaqinlarimizga vaqt ajratish, ayni lahzalardan unumli foydalanishdir. Keling, hayotimizni suratlardan iborat kvadratlar deb tasavvur qilaylik. Barcha suratlarning ichidan faqat bitta suratni, bitta kvadratni olamiz va kattalashtiramiz. Biz o'tmishdagi bir voqeagagina yopishib olganmiz. Butun energiyamizni o'sha parchadagi suratga bersak, shu lahzada boshqa hech narsaga kuchimiz qolmaydi. Ko'p quvvat yo'qotamiz. O'zi 60 yoshga to'lgan, lekin 18 yoshda baxtsiz hodisaga uchragan shunday insonlar borki, ular butun hayotlarini shu hodisaga mos ravishda tartiblashgan. Sizni salbiy narsalarni o'ylashga majbur qiladigan o'sha kvadratni hayotingizdan yulib oling. Hayotda doim tik va kuchli bo'lishni o'z prinsiplaringizga aylantiring. Hayotda oyoqda tura olmog'imiz uchun biz hamisha kimnidir yonimizda hassaday olib yuramiz. Uni yo'qotib qo'ysak, bizning dunyoyimiz qulaydi va o'sha kvadratning ichida qolib ketamiz. O'tmishdagi og'riqli xotiralarni hozirgi kunimizga olib o'tish bilan bugungi kunimizni ham barbod qilamiz. Kelajak go'zalliklarini esa his qila olmaymiz. Yaxshisi, o'tmishdagi voqealardan saboq olaylik-da keyin unutaylik. Shu onning o'zida yashamoq Robbimiz bizga bergan imkoniyatdir. Ushbu imkoniyatdan unumli foydalanaylik. Farzandlarimiz bilan o'tgan har bir lahzani to'la to'kis yashaylik. Tezroq katta bo'lsinlar edi, deya davomli baxtimizni kechiktiramiz. Faqatgina natijaga intilib, ehtirosga berilamiz va lahzalarni qo'ldan boy beramiz. Hamisha kechiktiramiz, ammo qachongacha? 5 daqiqadan keyinimizga kafolat bera olmaymiz-ku. Hozir bo'lmasa, qachon baxtli bo'lamiz? Masalan, eslagan har bir og'riqli voqeamizni ruhimiz bilan takror yashab o'tamiz. Qayg'uga botamiz, vujudimiz kimyosi o'zgaradi. Bu holat bizdan hamisha nimanidir tortib oladi. Tomchilar qattiq marmarlar uzra tinimsiz oqqani singari kichik muammolarni qayta va qayta
eslash bizga katta zarar va sog'lig'imizga putur yetkazadi. Agar biz faqat ayni lahzada yashasak, tashvishlarimiz yanada kamroq bo'lardi. Men bundan keyin baxtli bo'la olmayman deyish xuddi quyidagi misolga o'xshaydi. Burgalar shishaga solinib, uning qopqog'i yopildi. Ular tobora yuqoriga sakrab, shisha qopqog'iga urilaverdilar. Qopqoq balandligida sakrashga odatlandilar. Qopqoq ochilganda esa burgalar bir xil balandlikda sakrashda davom etaverdilar. Ular endi bundan baland sakra olmaymiz deb o'ylaydilar. Chunki ular o'zlariga shu balandlikka qadar sakrashni shart deb bilishgan. Har on hayotni bismillah deya yangitdan boshlashimiz mumkin. Robbimizning marhamati va rahmati juda kengdir. Agar biz o'tmishda bo'lib o'tgan voqealardan saboq olib bilganimizda edi, o'sha voqealar tarixda qayta-qayta takrorlanmasdi. Keling, o'tmish bizni yangi ranjitmasin. O'tmishdan faqatgina ibrat olaylik. Kechiring, yengil torting. Kechirmoq bu bizning boshqalarga va o'zimizga saqlab qo'ygan g'azabning o'rniga sevgimizni qo'ymoqlikdir. Sizga nisbatan qilingan yomon xulq avtvor hamda yomonliklarni osongina kechirsangiz, ko'p muammolaringiz o'zidan o'zi hal bo'lishini ko'rasiz. Bizga yomonlik qilganlarni o'z sog'lig'imiz uchun kechiraylik. Siz kechira olmaydigan insonlarning ismlarini kartoshkaga birma-bir yozib, xaltaga soling. Ismining yoniga nima uchun kechirmasligingizni sababini ham yozing. Ushbu kartochka to'la xaltani kecha kunduz o'zingiz bilan birga olib yuring. Ma'lum vaqt o'tgach bu kartoshkalarning og'irligi sizga kattagina yuk bo'ladi va kartoshkalardan qo'lansaxit anqay boshlaydi. Xuddi kechirolmagan insonlarimizni ichimizdan chiqarib tashlamasak, bizga doimo zarari tegaveradigani singari. Agar kechirmaydigan insonlarimizni bir qancha tosh uyumlari deb olsak, biz doim og'ir toshlarni cho'ntagimizda olib yuramiz. Cho'ntagimizdagi toshlarga kechirmagan insonlarimizning ismlarini birma-bir yozib, so'ng ularning nomlarini aytgan holda cho'ntagimizdan birma-bir olib, otib yuboraylik. Seni kechiraman deya toshlarni navbati bilan tashlab yuboring. Kechiring va yengil torting. Sizga qilingan yomonliklarni hamisha unuting. Yaxshiliklarni esa doimo yodda saqlang. Ya'ni sizga qilingan yaxshiliklarni kartoshkalarga yozing, toki o'chib ketmasin. Yomonliklarni esa suvga yozing. Darhol yo'q bo'lib ketsin. Sizga yomon munosabatda bo'lgan yoki ranjitgan insonga juda yaxshi munosabatda bo'ling. Shunda vijdon azobidan qutulish orqali siz o'sha insonni miyangizdan chiqarib yuborasiz. Agar o'sha insondan g'azablanayotgan bo'lsangiz, u xayolingizda tez-tez jonlanadi. Har safar eslaganingizda asabiylashasiz, g'azablanasiz. Kechirmasangiz ichingizdagi zahar ta'siridan xastalanib qolasiz. Agar insonning ichini g'azab va nafrat to'ldirsa, u kundan kunga o'sib boradi va boshqa yaxshi his tuyg'ularga o'rin qolmaydi. Siz kechirgan inson esa endi sizga zarar yetkaza olmaydi. Kechira olmayotgan insoningizni qayta va qayta kechirishga urinib ko'ring. Faqatgina kuchlilargina kechira oladilar. Kechira olmaydiganlar esa kuchsizdirlar. Ular xastalanib, qasos olishni o'ylashadi. O'ziga ishonmagan inson kechira olmagan kishisini la'natlaydi va o'ksiyveradi. Oli Imron surasining 134-oyatida u taqvodorlar farovonlik va tanglik kunlarida ham ehson qiladigan, g'azablarini yutadigan, insonlarni xato va kamchiliklarini avf etadiganlardir. Alloh ezgulik qiluvchilarni sevar, deya marhamat qilinadi. G'azabimizni ichimizga yutib, kechirmasligimiz o'zimizga ham zarardir.
Kechiradigan vaqtimizda keyingi dunyoda beriladigan mukofotlar haqida o'ylasak, kechirish osonroq bo'ladi. Insonlar o'zlariga nisbatan qilingan yomonliklarni kechirishlari shart, toki ular qiyomat kuni Allohga qarshi qilgan gunohlari uchun kechirim so'rashlari lozim bo'ladi. Alloh taolo Qur'onida tavba qilganlarni gunohlarini kechirishini aytadi. Lekin biz negadir oson kechira olmaymiz. Niso surasining 110-oyatida kimda kim biror yomon ish qilsa, o'z joniga jabr qilsa, so'ng Allohdan kechirim so'rasa, Allohning qanchalik kechiruvchan va rahimli ekanini idrok etadi, deb marhamat qilinadi. Siz juda g'azablangan insoningizni kechira olmasangiz, bu uchun sizga 3 kun vaqt beriladi. Hadis sharifda bir-biringiz bilan aloqani uzmang, bir-biringizdan yuz o'girmang. Bir-biringizga kin va adovat qo'ymang. Bir-biringizga hasad qilmang. Ey Allohning bandalari, birodarlar bo'ling. Musulmon o'z birodarlaridan 3 kundan ortiq uzoqlashishi joiz emas, deyilgan. Buxoriy, Adab 57, Muslim 1:23. Achchiqlanish Allohga ma'qul kelmaydi, deya achchiqlanmaymiz. Ammo baribir ich-ichimizdan kechira olmaymiz. Hayotni zaharlash ham yoki uni baxtli o'tkazish ham o'z qo'limizdadir. Hamisha yosh bo'lib qolishning siri mehribon, oson kechiradigan, birovning muammolarini ko'tarib yurmaydigan, ayni lahzadagina yashamoqlikni bilish bilan baholanadi. Ma'lum bo'lishicha, saraton kasalligi o'tmishda hal qila olmagan hisob-kitoblar, doimiy kin, nafrat yoki o'zini ayblash, ya'ni kechira olmaslik natijasida paydo bo'ladi. Atrofimizda noto'g'ri yo'l tutayotgan insonlar bo'lishi mumkin. Ular bilan hech janjallashmasdan biz o'zimiz uchun to'g'ri deb bilganlarimizni so'zlashimiz va qolganlariga qo'l siltashimiz lozim. Kechirmaydiganlar yurak xastaligi va qandli diabet kasalliklariga ko'proq chalinishadi. Qalblarimizdan nafratni yulib otishga ijozat bering. Zero, sizni ranjitgan inson bilan siz azob uqubatlaringizni chiroyli tilda bo'lishingiz mumkin. Masalan, juda ranjigan deya qarshingizdagi insonni ayblamasdan o'z fikringizni ochiq-oydin bildirishingiz mumkin. Insonlar hamisha o'zini ranjitgan kishilarning so'zlarini eslab qoladilar. Agar kimdir sizga yomonlik qilsa va sizni ranjitsa, uni Allohga havola qiling. Biz o'zimizni haq deb bilamiz, lekin ehtimol qarshi tomon haqdir. Balki aynan mana shu yo'l bilan biz bandalik haqidan ham qutulmoqchi bo'larmiz. Unutmaylik, insonlar bizga qabr eshigiga qadar do'stlik qiladilar. Agar kishi o'z ruhini tarbiyalashni istasa, uni faqat insonlarni kechirishi, balki ularga yaxshilik qilishi ham kerak. Dunyo va oxiratda baxt uchun shunday harakat qilmoq lozim. 3 kunlik bu dunyoda ortingizdan faqat yaxshi nom qolsin. Insonlar odatda o'z yaqinlariga hadiyalar ulashadilar. Bugun siz eng yoqtirmagan va sizni hamisha ranjitgan kishiga hadya oling. Hadya bergan insoningizning yuragi yumshaydi hamda o'rtangizdagi munosabatlar darhol yaxshilanishini tushunib yetasiz. Hadya berayotganimizda biz unga past baho bermaylik. Garchi hadya kichik bo'lsa-da muhimi uni berishimizdir. Sovg'a boshqa inson haqida o'ylash demakdir. Sovg'a va hadya olgan kishidan ko'ra bergan odam baxtliroq bo'ladi. Ranjimoqlik kechirishdan ko'ra mushkulroqdir. Garchi kechirish ilk boqishda qiyin bo'lib tuyulsa-da, gapirmoq tabiiy hol bo'lgani uchun ranjish biroz qiyinroq. Siz ranjigan kishining vafot etgan vaqtiga yetib bormaslik uchun diqqatliroq bo'lishingiz lozim. Yo'qsa vijdon azobidan qiynalasiz. Shu sabab ranjimoqlik yanada mushkullik tug'dirgusidir. O'zgalarda biror xato ko'rsak, biz uni darhol bo'rttirib ko'rsatamiz.
Ammo aynan o'sha xatoni o'zimiz qilsak, darhol uni hasboshlaymiz. Bir xato tushuntirilganiga qadar mendan boshqa yana kimda bor bu xato deya qidira boshlaymiz. Faqat mendamikan bu xato deya o'ylamaymiz. Biz o'z xatolarimiz haqida emas, balki o'zgalarning xatolari haqida ko'proq bosh qotiramiz. Yoqtirmagan kishingizga ko'p ham jon achitmasligingiz mumkin. Mening prinsipimda ranjitmoqqa o'rin yo'q. Men ranjimayman. Chunki Robbim buni xushlamaydi deya rohatlanasiz. Agar siz "O mening umrimni yeb bitirdi" deya xafa bo'laversangiz, ushbu o'y sizni yengadi. Sizni ranjitgan insonlar haqida o'ylamaslik usuli bilan ularni jazolashingiz mumkin. Buyuk insonlar odamlar bilan emas, voqealar bilan qiziqadilar. Hech kim sizni xafa qilishiga yo'l qo'ymang. Alloh taolo unutish kabi go'zal ne'matni bergan. Sizga qarata aytilgan va siz yoqtirmagan so'zlarni unuting. Mavlono hazratlari aytganlaridek, qarshimizdagi inson ming marta so'zlasa ham bizdan biror javob ola olmagay. Tanqidga qanday qarashimiz kerak? Yonimizda ikkita, biri teshik, ikkinchisi butun to'rva xalta bo'lsin. Sizga qarshi tanqid qilganlarga bu tanqid uchun sizga o'rinli bo'lsa, sizning rivojlanishingiz uchun foydali bo'lsa, siz o'ylab ko'rmagan foydali fikr bo'lsa, darhol ushbu tanqidni to'g'ri qabul qiling. Baholang va butun to'rvaga solib qo'ying. Agar sizga nisbatan qilingan tanqid adolatsiz va noto'g'ri bo'lsa, ushbu tanqidni o'zingiz uchun o'rinsiz deb hisoblasangiz, uni teshik to'rvaga solib qo'ying. Chunki ba'zi insonlar ortiqcha gapirib, bema'nilik qilishadi. Chuqurlikka tushib qoldingiz deya tasavvur qilaylik. Insonlar sizga tosh va qum otishdi. Lekin siz ustingizga tashlangan qumlarni silkitib, yerga to'kib tashlaysiz. Sakrab-sakrab siz tomon otilgan toshlarning ustidan chiqib boraverasiz. Oxir-oqibat ko'tarilib, chuqurlikdan chiqib olishingiz mumkin. Ya'ni sizga qilingan tanqidlardan foydalanib, yuksaklikka chiqib borasiz. Benuqson, kamchiliksiz va mukammal inson yo'qdir. Bandasi nomukammaldir. Shuning uchun insonlar o'z xatolari sabab xor bo'lishga loyiq emaslar. Mevali daraxtga tosh otiladi shaklida o'ylashimiz mumkin. Biz qanchalik to'g'ri harakat qilishimizdan qat'iy nazar, kimdir doim qarshilik qiladi. Payg'ambarlar gunohsiz edilar va ularni juda ham og'ir so'zlar bilan haqorat qildilar. Insonlar yaratilishining eng yaxshisi bo'lgan Rasululloh sollallohu alayhi va sallamga turli xil hurmatsizliklar qildilar va oyoqlarini toshbo'ron qildilar. Bizga qilinganlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga qilingan zulmlar oldida hech narsa emas. Hujurat surasining 11. oyatida "Ey mo'minlar, sizlardan bir qavm boshqa bir mo'min qavmning masxara qilmasin. Ehtimolki, masxara qilingan qavm ulardan yaxshiroq bo'lsalar, yana sizlardan ayollar ham boshqa ayollarni masxara qilmasinlar. Ehtimolki, masxara qilingan ayollar ulardan yaxshiroq bo'lsalar. O'zlaringizni, bir-birlaringizni mazax qilmanglar va bir-birlaringizni laqablar bilan atamanglar. Imondan keyin fosiqlik nomi naqadar yomondir. Kimki tavba qilmasa, bas. Aynan o'shalar zolimlardir", deya marhamat qilinadi. Tasavvur qiling-a, kimdir sizning kiyinishingizni va harakatlaringizni doim masxara qiladi. Agar sizning har tashlagan qadamingizga xalaqit bersalar yoki noto'g'ri desalar, ma'lum vaqtdan so'ng siz muvozanatni yo'qotasiz va qanday qadam tashlashga ham o'ylanib qolasiz. Biroz muddat o'tgach, o'zingiz qilayotgan ishingizni noto'g'ri deb o'ylay boshlaysiz. Ba'zi insonlar hamisha shu yo'l bilan atrofdagilarga salbiy energiya tarqatib yuborishadi. Agar siz qilayotgan ishingizning to'g'riligiga amin bo'lsangiz,
Hatto sizga qarshi qilingan tanqidlar bilan quloqingizdan kirib, ikkinchi quloqingizdan chiqib ketishiga yo'l qo'ymang. Aksincha, ana shunday tanqidlarni o'zingizga aslo yaqinlashtirmang. Ba'zi insonlar qusur izlashga va azor berishga ustadirlar. Tanqidlar bizga ta'sir etmasligi uchun uddalay oladigan, erishishga imkonimiz yetadigan ishlar sonini ko'paytiraylik. Ba'zida Alloh taolo bizga o'ta shaxsiy xabar yuborganday bo'ladi. Tanqidchi ehtiyojim bo'lgan og'zakka ogohlantirish deya baholashimiz mumkin. Agar siz tanqid yoki haqorat qilishlaridan qo'rqsangiz, hech narsa qila olmaysiz. Qo'rquvingizni yengib o'ting. Muvaffaqiyatsizlikning eng katta sababi hammani xursand qilishdir. Hamma siz haqingizda o'z fikriga ega bo'lishi mumkin, lekin agar hozirgi holatingizdan mamnun bo'lsangiz, muammo yo'q. O'z tanlovingizga ishonch hosil qiling va buni o'zingiz amalga oshiring. Agar o'zingizga ishonchingiz komil bo'lmasa, kimdir sizni doim tanqid qiladi. Islomning axloqiy qadriyatlariga ergashganlar pok deb hisoblanadilar. Agar sizga bu davrda bunchalik ishonuvchan bo'lmang, ular sizni ezib tashlaydilar. Qabiladagi reaksiyalar bo'lsa, o'zingizni to'g'ri yo'ldaman deb hisoblab, bundan sevinishingiz mumkin. Insonlar bugun sizni maqtaydilar. Ertaga buning aksi bo'lishi mumkin. Alloh taoloning rizosi uchun insonlarni so'zlariga qarab, harakatlarimizni belgilab ola olmaymiz. Biz o'zimiz uchun javobgarmiz. O'zgalar sizga nima desa ham, siz uning uchun javob bermaysiz. Siz o'zingiz uchun javob berasiz. Jannatga erishmoq uchun bundan ortiq yo'l yo'qdir. Agar siz komil inson bilan do'st bo'lishni istasangiz, tanqid qiling. Agar oddiy inson bilan do'st bo'lishni istasangiz, uni maqtang, degandi Sa'di Sheroziy. Agar aytganlarining hammasini ham yopishib olaversak, oldinga siljiy olmaymiz. Agar insonlar gapini asosiy omil deb bilsak, ma'lum bir yo'lning boshidan tuta olmaymiz. Insonlarga qaram bo'lib, xatti-harakatlarimizni tartibga sola olmaymiz. O'zimizga xos tamoyil va prinsiplarimiz bo'lishi lozim. Kuchli xarakterga ega bo'lgan insonlar aytilgan gapga darhol munosabat bildirmaydilar. Aytilganlardan ko'ra ko'proq javob beradiganlar esa zaif insonlardir. Kimdir Malik ibn Dinorni 200lamachi deganda u Alloh rizosi bo'lsin. Menga eng yaxshi ta'rifni siz berdingiz. Hali biror kim buni yuzimga aytmagandi. Siz meni o'zimga tanitdingiz deb javob bergan ekan. Ya'ni u o'z nafsini himoya qilmadi. Ranjigan bo'lsak-da sezdirmaylik. Ba'zida insonlar o'ylamasdan harakat qilishlari va bizni ranjitib qo'yishlari mumkin. Agar biz o'zimizni komil insonlar qatorida deb hisoblasak, ranjimasligimiz lozim. Agar biz hali ham insonlarning so'zlaridan ranjiyotgan bo'lsak, demakki, yetarlicha komil inson emasmiz. Hazrat Ali radhiyallohu anhu, men o'zgalarning aybini ko'radigan ko'zlarimni ko'r qildim, dedilar. Doimiy tanqid bilan ulg'aygan inson hamisha noto'g'ri ish qilayotganini tushunadi. Mudom insonlar hisob so'raydi deb o'ylagani tufayli gapirayotganida besovtalikni his qiladi. Qabr ham, amallar kitobi ham bir kishilik. Insonlarni tanqid qilishga ijozat bering. Chunki har bir inson qoralagan ishni to boshidan o'tkazmay turib bu dunyoni tark etmaydi. Agar biz qarshimizdagi insonni har doim tanqid qilaversak, u o'zini himoya qila boshlaydi va u bilan o'zaro munosabatlarimizda uzilishlar yuz beradi. Inson muhtaramdir. Agar tanqid qilmoqchi bo'lsak,
Biz uning shaxsiyatini emas, balki fe'l atvorini tanqid qilaylik. Agar tanqid qilmoqchi bo'lsak, avvaliga biz uni maqtov bilan siylab, shu bilan birgalikda mana shunday bo'lsaydi, qanday yaxshi bo'lardi deganimizdan so'ng bo'lib o'tganlarga qaramay deya uni takror maqtaylik. Ya'ni ikki maqtov orasida tanqid ham qilaylik. Huzur istaganlarga 3 ta quroli: tafakkur, tashakkur, tavakkul. Ichki xotirjamlik bo'lmasa, umr yo'ldoshlik halovati ham, ishda unum ham bo'lmaydi. Agar er-xotin uyga shoshib kelsa, bolalar ham tezroq uyga qaytishni xohlasalar, o'sha uyda halovat bo'ladi. Kimki hamisha shukr qilsa, hayotidan qoniqish hosil qiladi. Aslida shukr qilgan kishi o'ziga yaxshilik qiladi. Halovatga erishmoqlikni istaganlar Alloh bergan ne'matlarga rozi bo'lishlari lozim. Inson to'g'ri yo'l tutsa va harakatlansa, ich-ichidan rohat va farog'atga to'lib boradi. Halovati bor inson dunyodagi eng boy insondir. Halovat immunitet tizimini mustahkamlaydi. Qarshimizdagi insonni tushunmoq huzur keltiradi. Inson o'zi xohlagandek yashamasa, u hech qachon ichki xotirjamlikka erisha olmaydi. Tafakkur. Biz dunyoni Allohni maqtiq etadigan masjid, zikr uyi sifatida ko'rishimiz va unga shu nuqtai nazardan qarashimiz lozim. Agar biz dunyoni bir kitob deb qabul qilsak, har bir daraxt so'z, daraxtning mevasi harf, uning urug'i esa nuqtadir. Koinot daraxtining mevasi inson. Agar biz dunyoni naqsh bilan ishlangan va bezatilgan deb bir bino deb qabul qilsak, har bir toshda saroy uchun qilingan mehnat bor. Agar siz butun olamga tafakkur nigohi bilan qarasangiz, biz asalari kabi ko'rgan har bir narsada Allohning buyukligini his etib, uning qalbimizga singdiradigan nurini ko'rasiz va keyingi dunyoda ham uning jamolini ko'rajaksiz inshaalloh. Bu dunyo hayvonlarning insonlarga xizmat qiladigan, insonlar uchun esa sinov joyidir. Alloh taolo hamma narsani nozik qilib yaratgan. U bandasidan o'z san'atini ko'ra olishini istaydi. O'zimizni sevishimizni va unga salovat aytishimizni xohlaydi. Dunyodagi har bir narsa har lahzada Allohni ulug'laydi, lekin inson har doim ham bunday qilavermaydi. Atrofimizda jimgina sodir bo'layotgan behisob mo'jizalardan ham xabardor emasmiz. O'zimizning shovqin suronimiz tufayli ham mo'jizalarni sezmaymiz. Shamolning esishi tufayli harakatlanayotgan yaproqlar xuddi kuylayotgan darveshlarning goh o'ngga goh chapga chayqalishlariga o'xshaydi. Ular ham kuylaydilar. Momaqaldiroq va chaqmoq koinot kitoblarining so'zlaridir. Chaqmoq chaqqanda u Alloh taologa baland ovozda salovat aytadi. Isro surasi 44-oyatda 7 osmon, yer va ulardagi bor jonzot unga tasbih aytur. Mavjud bo'lgan har bir narsa hamd bilan unga tasbih aytur. Lekin sizlar ularning tasbihlarini anglamaysizlar. Darhaqiqat u Halim va kechiruvli zotdir deya marhamat qilinadi. Har kuni ochiq havoda, qirda, qiyalikda tafakkur qilish ruhiy salomatligimiz uchun foydali. Qarab, hayratlanib subhanalloh deymiz. Har bir hayajonimizni zikr ila kutib olib, mashalloh, hasbunalloh demog'imiz joizdir. Oqshom yulduzlarining yorqinligi, ochiq moviy dengiz, binafshaning rangi, chaqaloqning tabassumi har doim tafakkur qilinadigan mo'jizalardir. Agar biz gul, hasharot haqida tafakkur qilmasak va o'zimizda tug'ilgan qiziquvchanlik tuyg'usini noto'g'ri tomonga yo'naltirsak,
biz o'zgalarning hayotini, yashash tarzini xuddi serial qahramonlarini o'rgangandek o'rganamiz. Keling, biz ko'rib turgan tirik mavjudotlardan Allohning ismlari va sifatlarini izlab ko'ramiz. Masalan, lola la ilaha illalloh deydi. Bu alif harfining belgisidir. Atirgul Muhammadur Rasululloh deydi va unda Allohning hayu, jamil, muqtadir, muqaddir, musaffir kabi muqaddas ismlari namoyon bo'ladi. Marosimlar va bayramlarda insonlar o'zlarining o'zlariga xos kiyimlari bilan qandaydir paradlar o'tkazishadi. Trubinalarda salomlashishadi. Ular o'z navbatida dunyoga salom berib, undan o'tib ketishadi. Dunyo xuddi ziyofat joyiga o'xshaydi. Har bir inson paradda o'z o'rnini egallaydi. O'z burchini bajaradi, tug'iladi va ketadi. Ba'zilar uzoq vaqt qolishadi, ba'zilari darhol qaytadilar. Mo'jiza faqatgina oyning ikkiga bo'linishigagina emas, Allohning mo'jizalari ko'p. Masalan, har bir qush tuxumining sarig'idan insonlar va hayvonlar tarkibidagi moddalari bir-biriga juda yaqin bo'lgan bir tomchi suvdan, bir qancha gullar va daraxtlar bir-birlariga yaqin moddalardan tashkil topgan urug'lardan paydo bo'ladi. Imom G'azoli Alloh taolo insonning yuzini, ko'zini, qo'llarini ko'rinadigan qilib yaratgan bo'lsa, uning oshqozon, ichak va ko'zga ko'rinmaydigan boshqa a'zolarini uning ichiga ko'rinmaydigan tarzda qilib yaratgan. Alloh bandasining gunohlarini o'sha a'zolari singari berkitadi deydi. Eng mos material eng mos yerga joylashtiriladi. Inson tanasidagi og'ir yuklarni ko'taradigan suyaklar kattaroqdir. Alloh tana a'zolarini eng go'zal tarzda yaratgan va ularni o'z eng yaxshi tarzda saqlab qo'ygan. Masalan, o'pkaning periferiyasi membrana bilan himoyalangan. Dengizdagi suv pufaklari quyosh tegishi bilan porlasa, keyinroq xuddi shunday yo'qoladi. Bu pufakchalar quyoshning mavjudligini isbotlaydi. Xuddi o'sha pufakchalar yangi paydo bo'lib, so'ng yo'q bo'lib ketganidek, insonlar ham tug'iladilar, o'ladilar. Ularning o'rniga yangi insonlar tug'iladi va ular ham vafot etadilar. Bu Allohning mavjudligini isbotlaydi. Olmani ortida butun koinot mavjuddir. Agar uning shakllanishida kichik nuqson bo'lsa, masalan, yomg'ir yog'masa, olma o'sishi mumkin emas. Butun koinot birgalikda ana shu mevani vujudga keltiradi. Daraxtning hayot dasturi kichik urug'dadir. Insonning dasturi uning DNKsida. Alloh barcha voqealarni abadiy bo'ladigan har bir narsaning dasturini lahvul mahfuzda bitib qo'ygan. Daraxtlar shoxlarini ko'tarib ibodat qiladilar va Robbimiz ularga meva beradi. Qo'mondan qarorgohga kelib, harbiy kiyimlarini kiyganida butun qarorgoh harbiy kiyimlarini qanday kiygan bo'lsa, bahor kelishi bilan hamma o'simliklar ham harbiy kiyimlarini kiyib olgan qahramonlardek shox shabbasi gullarini ochadi. O'simliklarning har biri o'z badiiy nishonlarini turli rangdagi go'zalliklar bilan kiyib oladi. Insonlar Allohning san'atini, uning mahoratini ko'rib qoyil qolsinlar deya o'zlarini eng go'zal bir holga keltiradilar. Ular gullar oching degan amrni Alloh taolodan qabul qilib olganlari zamonoq yer yuzi naqshinkor liboslar va naqshlar bilan bezatilgan qarorgohni ifodalovchi ulug'vor dam olish maskaniga aylanadi. Hoshir risolasi 30-31 oyatlar betlar. Koinotdagi hamma narsa tirik turgan, ruku va sajda qilgan holatdadir.
O'simliklar tuproqdan o'sib chiqadi va qad rostlaydi. So'ng boshi rukuga egilib, so'ng qurigan holda sajda qilib, yer qariga singib ketadi. İnsanlar ham ulg'ayadi, ishlaydi va tik holda bo'ladilar. Keksayganlarida bellari burkilib, rukuga egiladilar. O'lgach esa qabrga ko'milib, sajdaga boradilar. Oddiy bir cho'pdan gul, bark va mevalar hosil bo'lgani kabi Alloh taolo qurigan ustixonlarda takror jon ato etadi. Bir tomchi suv butun yer yuzini aylanib yuradi. Birinchi navbatda u dengizdan bug'lanadi va osmonga ko'tariladi. Osmonda biroz turgach, sing buyrug'ini olib tuproqqa kiradi va o'sha yerda tuproqqa singadi. Barglar va mevalarni oziqlantiradi. Inson tanasiga esa meva tariqasida kirib borib singib ketadi. Keling, Alloh taolo har bir jonzotni nimalar ato etganligini ko'rib chiqaylik. Qandaydir hayvon yirtqich holda dunyoga kelib, hamma narsani ostin-ustun qilib tashlaydi. Ammo zurriyotiga mehr bilan munosabatda bo'ladi. Fil o'zini ulkan tanasi va qalin xartumi bilan soatlab suv izlamasligi uchun Alloh taolo unga 2 kilometr masofadan suvning hidini seza oladigan xartum berdi. Masalan, ilonlar dunyoning sichqonlar bilan to'lib ketishiga yo'l qo'ymaydilar. Bu esa yaratilgan har bir narsa o'rinli va joiz ekanligini anglatadi. Nahl surasining 66-oyatida darvoqa sizlar uchun chorva hayvonlarida ham ibrat bordir. Sizlarni ularning qorinlaringdagi najozot va qon oralaridan chiquvchi, lekin ichuvchilar uchun ishtahali toza sut bilan sug'arurmiz deya buyuriladi. Tirik organizmlar chiqarib yuboradigan inson narsalar, masalan, ter, balg'am kabi narsalar haromdir. Ammo oppoq sut, qon tomirlar va hazm qilingan ovqatlar orasidan ularga aralashmagan holda chiqadi.